Bu двойка mizlarni yumshoqligini ta'riflab berish uchun lug'atdagi bor so'zlar ham kamlik qiladi. Haddan tashqari yumshoq, yengilgina modelda Turkiyani Lamiraj firmasini shunaqangi ajoyib uzungina variantdagi двойка ni olib kelib qo'yganmiz. Hurmatli opa singillarimiz, ko'pchiliginglarga ma'lumki, biz har safar yengilliklar, новинка larni har xil расцветка ranglari bilan taxlab qo'yganmiz. Bu safar ham bu двойка mizni man обзор ni qilib beraman, faqatgina tugab ketmasdan ulgurib olish o'zinglarga bog'liq, chunki juda ham sonlar kam qolyapti. Man расцветка dan sizlarga обзор ni boshlayman. O'zi ko'rsanglar, fasonlari har xil расцветка da olib kelganmiz. Albatta, egnimga kiyib olgan modelni boshlayapman. Rangini ko'rmasizlar, choco расцветка, shunaqangi ajoyib, kiyganda ham rosa yarashimli, matosi haddan tashqari yumshoq, yumshoqligini hisobiga ustinglarda bor yo'qligi umuman bilinmaydi. Ko'rsanglar, yoqa qismlari, oldi qo'llari shunaqangi donalab xrustallar bilan ishlangan, oldilari tugmacha fasonda, tugmalarda o'zim logolari tushirilgan, teglari ham kenggina fasonda. Shimlarni qaranglar, qanaqangi свободный turadi, matodan umuman эконом qilinmagan, shimlarni chunchilari ham bor. Modelimizda uzunligini ko'ryapsizlar, комфортный modelda o'ta капризный larni ham qo'ynini bittada olib qo'yadi. Bularni mana bunaqa qora горох li varianti ham, mana shuni ham ko'rib o'tyapsizlar, juda ham chiroyli modelda. Keyingi variantlarni ham ko'rsatib o'taman. Qaranglar, qanaqangi ajoyibgina расцветка larni olib kelganmiz, har bittasi bir biridan chiroyli. Albatta, o'zinglarga yoqqanini bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Размер lar to'rt размер da 40 размер dan boshlanadi, 48, 50 размер gacha. 10 размер qo'shsanglar, o'zi beразмер kelib chiqadi. Ma'lumot o'rnida, eng kichkinasi 40 размер ni kiyib olganman. Hozirda bo'yim 1,72, o'zinglar ham bo'ylarni hisobini olib olasizlar. Narxlari bo'yicha pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni magazinlarda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Sizlar eng zo'rlarga munosibsizlar.